O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 3 iyul kuni raqamli ekonomika va kriptovalyutalarni rivojlantirishga yo'naltirilgan farmonni imzoladi. Bu borada kriptovalyutalar bozorini puxta o'rganish, miningga yo'naltirilgan platformalar barpo etish, smart kontraktlarni yo'lga qo'yish va shuningdek blokchain tizimini O'zbekistonga biriktirish haqidagi masalalar o'rtaga tashlandi. Blokchain texnologiyasi asosida tajribaga ega bo'lgan kadrlarni saralash va chet el tashkilotlari hamkorligida baza yaratish masalalari prioritet sifatida baholandi. Salom, bu Mikromaniya loyihasi va men, Javlon Asatullayev. Bu loyihada biz murakkab bo'lgan texnika va texnologiyalar haqida murakkab bo'lmagan tilda gaplashamiz. Albatta, dasturimizni oxirigacha tomosha qiling. Uning so'ngida konkurs e'lon qilinadi va mana bu ajoyib power bank sovg'a sifatida o'ynaladi. Loyihamizning eng birinchi sonini biz ekonomika olamida juda ham katta fenomenga aylanib borayotgan kriptovalyutalar va Bitcoinga bag'ishladik. Ey, mana qara ukam, mana shu Bitcoin degan nima degani o'zi, menga tushuntirib bergin. Bitcoin, kriptovalyuta, mining, hammani og'zida shu gap, lekin odamlar bu nima ekanligini hali oxirgacha tushunib yetisha olishganligi yo'q. A, to'g'risi ham-da. Qaraq qilib, kompyuterni prosta internetga ulab qo'yib, hech qanaqa mehnat qilmasdan pul topish mumkin. Albatta, men bu borada mutaxassis yoki daho emasman. Shunchaki o'z bilgan narsalarimni oddiygina tilda tushuntirib berishga harakat qilaman. Kommentariyada o'zini aqlli ko'rsatmoqchi bo'lganlar diqqatiga. Naqmayla. Bitcoin bu kriptovalyutaning bir turi. Hozirgi kunda ularning turlari juda ham ko'p. Xo'p, unda kriptovalyutalar nima? Bu xuddi o'sha siz bilgan elektron pul, faqat yangi ko'rinishdagi elektron pul. Odatiy elektron pullardan uning farqi shundaki, u hech qanday soliqlarsiz ishlaydi. Odatiy elektron pullar va ularning egalari o'rtasida har doim bank turadi. Hammamizga ma'lumki, siz va sizning pulingiz o'rtasida bank turganda, har bir qilgan harakatingiz uchun bank sizdan o'z ulushini yechib oladi. Kriptovalyutalarda esa bunday emas. Ya'ni siz va sizning pulingiz o'rtasida hech qanday bank, nalog yoki pulli xizmat turmaydi. Masalan, Baxtiyor Amazon saytidan biron bir tovarni kriptovalyutaga sotib olmoqchi. Baxtiyor hech qanday qiyinchiliklar va ortiqcha xarajatlarsiz bir necha daqiqada yerning xohlagan burchagiga to'lovni amalga oshirishi mumkin. Xuddi siz do'stingizga Telegram orqali biron bir video jo'natganingizdek. Shu o'rinda sizda bir savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Bank bizning elektron pullarimizni himoya qilganligi uchun, uni birovga uzatishimizda o'z xizmatini ko'rsatgani uchun o'z ulushini oladi albatta. Va shuning uchun ham hech qaysi hacker bankdagi elektron pullarni o'g'irlay olmaydi. Buning uchun bankda katta-katta server va bazalar mavjud. Haqiqatan ham, sani kriptovalyutaning qanaqa bazasi yoki serveri bor? Vabshe uni kim himoya qiladi? Mana shu yer esa eng qiziqarli joyi. Keling, logikani to'liq tasavvur qilishingiz uchun sizga kriptovalyutalar qanday kelib chiqqanligi haqida biroz gapirib beraman. 2008-yildagi krizisdan keyin ko'pchilik banklardagi elektron pullarga ishonmay qoladi. Uxlatib yuborgandan keyin ishonmaydi-da, ukam. Va qo'pol qilib aytganda, jahl ustida o'z kriptovalyutalari, ya'ni Bitcoinni o'ylab topishadi. Pullarni bir-biriga uzatish va himoya qilish uchun esa blokchain programmasi yoziladi. Programmaning serveri sifatida esa o'zlarining kompyuterlarini ishlatishadi. Ya'ni kichkinagina xizmat uchun kichkinagina server. Taxminan 10 ta kompyuter. Bu taxminan. Kriptovalyutalarga talab kuchaygan sari o'z kompyuterlarini blokchain xizmati uchun bag'ishlaydiganlar soni ham ko'payib boraveradi. Shuning bilan uni himoyasi ham mustahkamlashib boradi. Faraz qiling, biron bir hacker blokchain sistemasini buzmoqchi bo'lyapti. Himoya sistemasi buni aniqlab, barcha unga ulangan kompyuterlar kuchini unga qarshi yo'naltiradi. Xullas, bir dona kompyuterga qarshi bir necha million kompyuter. Blokchain programmasi juda ham aqlli yozilgan. U bitta katta server yordamida emas, balki yer yuzidagi unga ulangan xohlagan kompyuterni resursini ishlata oladigan qilib yozilgan. Bundan kelib chiqyaptiki, har bir blokchain tarmog'iga ulangan kompyuter unga xizmat qiladi. Ana shunday internetga ulab qo'yilgan kompyuterlar xizmati esa mining deb nomlanadi. Asta-sekin biz qanday qilib internetga ulab qo'yilgan kompyuter yordamida hech qanday mehnat qilmasdan pul topish mumkin degan savolga javob ham olyapmiz. Tak-tak, получается, biz kompyuterlarimizni blokcheynga paketga beryapmizmi? Ha, aynan shunday. Ya'ni siz o'z kompyuteringiz protsessorini blokchain tizimiga prokatga berib turganligingiz uchun blokchain tizimi sizga o'z ulushingizni beradi. Bu ham bo'lsa kriptovalyuta ko'rinishida. Короче, Bitcoin bu pul, blokchain bu programma, mining bo'lsa bu server, ya'ni kompyuter. Shunaqami? Shunaqa. Ay, shunaqa demaysanmi, ukam? Shunaqa deyapman-ku. Qo'sib ko'p gapirar ekansan.
Azizlar, bizda eksperiment sahifamiz mavjud va bu sahifada biz mazkur sonimizning mavzusiga oid biron bir narsani ustida eksperiment o'tkazamiz. Bugungi eksperimentimizda biz mining fermani biroz tahlil qilib, uni monitorga ulab, qanday qilib pul topish mumkinligini o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va bu borada bizga ko'mak beradigan ekspertimiz Abdurahmon. Abdurahmon, xush kelibsiz. Mana shuncha narsani studiyamizga olib kelib, bizlarning muxlislarimizga mining nimaligini tushuntirib berishga rozi bo'ldilar. Abdurahmon, sizga bugun ko'p savol beraman. Sizni eshitishim bo'yicha O'zbekistonda mining bo'yicha chempion deb eshitganman, shunaqami? Shu gap rostmi bo'lsa kerak. Mana shu mining ferma nech pul turadi? O'rtancha 4000 dollar atrofida. Biz hozir ichkaridagi narsalarni ko'rib, har birtasini mana narxini aytib berishim mumkin. Eh, 8 ta video karta o'ylanglar. Mani kompyuterimda bir dona. Kompyuter asosi har doim materinskiy plata bo'lib kelib, ko'p odamlarni kompyuterida mana shunaqa materinskiy plata turadi. O'rtancha razmerdagi materinskiy plata, ATX razmerdagi. Bu ikkita materinskiy plata ham mining uchun mo'ljallangan bo'lib, bu yerga 6 ta video karta qo'yish mumkin, a bu yerga ko'rsangiz 12 ta. Mana bu PCI slotlar kichkina-yu. Mana bu yerga men tushunaman video karta qo'ysa bo'ladi. Buning uchun o'ziga maxsus yaratilgan Razer'lar kerak bo'ladi. X1 razyomdan X16 ga o'tadigan. Demak, video kartalar Razer orqali materinskiy plataga ulanar ekan. Bu konstruksiya bo'yicha mining ferma 2 qavatli bo'lishi kerak. Chunki birinchi qavatida materinskiy plata, ikkinchi qavatida video karta. Bu odatiy materinskiy platasidan ko'ra, mana bu materinskiy plata farq shundaki, bu yerda slotlar ko'p va mining uchun mo'ljallangan. Mana bunisi esa bu katta fermalarga mo'ljallangan manimcha va bunga to'g'ridan-to'g'ri video kartalarni o'zi ulanadi. Mana bu yerda turgan 8 ta video karta bu mana xuddi shu video kartadan, to'g'rimi? Bu ham maxsus mining uchun mo'ljallangan, chunki hech qanaqa bir vihtlari yo'q. Mana sizga video karta, bu oddiy o'yin o'ynash uchun mo'ljallangan video karta. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda video vihtlar bor. Monitor ulasa bo'ladi. Lekin bu yerda yo'q. Bu kartani kuchi qaysi GTX kartasi bilan 1080. 1080 bilan 1080 teng. Lekin arzonlashtirilgan variant. Lekin arzonlashtirilgan. Nima olib tashlangan bu yerdan? Shunda GTX 1080 da 8 GB xotira bo'lib, bu yerda 4 GB kamaytirdi. Demak, mining uchun 8 GB xotira shart emas, shart emas. To'g'risini aytsam, 8 ta video kartani bitta kompyuterga ulanganini birinchi marta ko'rishim va har ko'rganimda hayajonlanib ketyapman. Buning uchun menimcha juda ham katta hajmdagi blok питания kerak bo'ladi, adashmasam. Да, chunki bitta oddiy kompyuterda ishlash uchun 500 vatlik blok питания qo'yiladi. Ammo bu yerda 8 ta video karta bo'lgani uchun har bitta video kartani tok yishi 200 vatdan qo'shilib borsa, 7 tani 200 ga ko'paytirasiz, o'rtancha 2000 vatt blok питаниясiga kerak bo'ladi. Bu juda ham katta degani o'rtoqlar. Oddiy blok питания bilan mining uchun yaratilgan blok питаниялar farqi shundaki, u yerda simlar ancha ko'proq bo'ladi. Fleshka nimaga olib keldingiz bu fleshkani? Mangami? Ko'plar o'ylaydi, mining uchun katta hard kerak yoki SSD kerak, yo'q. Mining qilish uchun oddiy fleshka ham yetarlicha bo'ladi. 8 GB'dan ko'proq bo'lsa bo'ldi. Windows'da ishlaydimi yoki bo'lmasa uni alohida bir operatsion sistemalari bormi? Xohlasa Windows'da chatishi mumkin, xohlasa Linux'da yig'ilgan, mining uchun spetsialni yaratilgan. Eng hozir mashhuri HiveOS, ruslar yaratgan. Keyingisi Simple Mining va SOS. Biz hozir bittasini ko'rib qo'yamiz, HiveOS. Qanaqa ishlashi, qancha pul topishi, qancha tok yishi, hammasi programmani o'zida ko'riladi. Albatta, internetga ulanadi, to'g'rimi? Internetga ulangandan keyin qancha trafik yeydi, misol uchun o'rtacha bir kunda qancha trafik yeydi mana shu 8 ta video kartalik, misol uchun men uyimga o'rnatib qo'ysam 2 kunda mana hamma trafikimni yeb qo'ymaydimi? O'rtancha bitta ferma oyiga, kuniga emas, oyiga yetishi mumkin, o'rtancha 700-800 MB yeydi. Keling bo'lmasa mana shu fermamizni yoqib ko'ramiz. Azizlar, mana intiqib kutilgan daqiqalar ham yetib keldi. Biz mining fermani yoqamiz. Tomosha qilishingiz mumkin mana 8 ta video karta. Bu video kartani bittasi necha pul edi? 450 dollar. Simni ham o'zingiz olib keldingiz, simlar bor deganimda nimaga e'tibor qilinglar? Sim qalin bo'lish shart. Uchida yozilgan bo'ladi. Necha amper, necha voltga mo'ljallangan. Mana shu simdan 3-6 kilovat o'tishi mumkin. Bu degani ikkita xolodilnik kuchini ko'taradi. Bu yerda 2 kilovatli blok питания turgani uchun bizga shunaqa qalin sim kerak.
Shunga yarasha sizdagi rozetka ham eski sovet davridan qolib ketgan 1.5 talisim emas, yetarlicha yengiroq 2.5 talisim bo'lish maslahat beriladi. Ferma ishlash uchun ikkita narsa kerak bo'ladi. Har doim. Birinchisi svet, ikkinchisi internet. Ana LAN portga ulanadi va bizlarga boshida kerak bo'ladi klaviatura boshida. Faqat bir marta. Undan oyog'i kerak bo'lmaydi. Oddiy VG, ya'ni oddiy monitor ham to'g'ri keladi bizani ishimizga hozir. Har safar bu narsani qilish kerak bo'lmaydi. Bu faqat bir marta qilinadigan narsa. Mashina may yoqsam maylimi? Siz rasa ko'p yoqqansiz-ku. May yoqing maylimi? Azizlar, mining fermani ishga tushiryapmiz. Mani uyimdagi ventilyator ham bunaqa zo'r shamol bermaydi. Chunki mani uyimdagi ventilyator arzon ventilyator. Bu bo'lsa $4000 ventilyator. Biz kutyapmiz. O, ana. Biz сразу майнер программасыга өтәбез. Майнер терәбез. Enter va ko'rishingiz mumkin mining ketmoqda. Hozirgi video kartamiz 3909. O'rtacha tezlikda berib, 8tasi 313 beradi. Siyoh rang temperatura hozirgi video kartaniki va kuler aylanish tezligi fan degan joyda ko'rsatilgan. Yashil yozuvlarda bizda yechim topildi va yechim topshirildi degan yozuv chiqmoqda. Bu juda ham zerikarli holat. Yaxshisi biz hozir qanday qilib mana efir valyutasiga ishlashim qashilib ochishni ko'ramiz. Brauzerda exmo.com saytiga o'tib registratsiya bosamiz. Bu yerga login yozib, pochtangizni yozasiz, parol va parolni qayta yozasiz. Agar xohlasangiz, pochtangizga yangilanib qabul qilishingiz mumkin, xohlamasangiz buni bosmaysiz. Lekin buni bosish shart, chunki joyga galchi qo'ymasangiz, registratsiyadan o'tamaysiz. Va hozir hamma yomon ko'radigan narsa, ya'ni robot degan yozuv. Sabr bilan har bittasini belgilab chiqqandan keyin, bu yerda registratsiya degan joy ochiladi sizda. Hamma yozuv, hamma qatorlarni to'ldirib chiqqaningizdan keyin, registratsiyadan o'tganingizdan so'ng, siz kashlyok degan joyga tushasiz. Bu yerda har xil valyuta, kriptovalyutalar bor. Masalan, dollar, yevro, rubl, ukraina grivena, ko'rishingiz mumkin, ularning soni ko'p. Xohlagan valyutangizni tanlab, ETC, Ether Classic valyutasini tanlab, пополнить va создать адрес. Va mana shu uzun 0 dan boshlanadigan raqamlar va harflar kombinatsiyasi sizning adresingiz bo'ladi. Bu yerga siz pul tushirib, pul jo'natishingiz mumkin. Adresga pul tushish va chiqishi tushunarli holat bo'lib, ammo qanday qilib miningni shu adresga nastroyka qilishimiz mumkin? Shu adresni kopiya qilamiz. Bu yerda knopka ham bor, kopirovat adres va biz shu fermada o'rnatilgan, boshlatilgan HiveOS operatsion tizimini saytiga kiramiz. HiveOS Farm. Va bu yerda ham create account, lekin bu saytda rus tili varianti yo'q. Bu yerda ham login, xohlagan narsangizni yozishingiz mumkin yoki adresingiz lekin kerak bo'ladi, parol va parol qaytarasiz. Va sizning internet brauzeringizdan qayerda joylashganingizni ko'radi. Register now, registratsiya o'tgandan keyin login parolimizni teramiz. Qilgandan so'ng o'zimiz ma'lumotlarimizni kiritamiz va mana bu rasmdagi harflarni ham terishimiz shart. Xohlasangiz shu ravishdan qo'ysangiz, sizni bir hafta shu registratsiyani ma'lumotlarni kiritishi, login ma'lumotlarni kiritishi so'ramaydi. Va bu bizni asosiy ekranimizda bo'ladi. Bu yerda bitta fermamiz bor, 8ta video karta, bitta protsessor va ishlash tezligimiz oldingi yozuv 313 MHz sekundiga. Etash algoritmi bo'yicha va kriptonayt algoritmi bo'yicha 18 Hz sekundiga bu protsessor tezligi. Va yotgan elektroquvvat 1 kWtdan ozgina ko'proq. Va bu yerda 30 sekundda har 30 sekundda bizani sensorimiz yangilanib turadi. Biz hozir kashlyok yaratishimiz kerak. Uning uchun wallet degan joyga o'tib, kashlyok karmon desa bo'ladi. New wallet knopkasini bosib, bu yerga nomini qo'yamiz. Biz olgan kashlyok adresini qaysi pulga ishlashimizni yozishimiz shart. Bu yerda HiveOS razrabochilari o'zi Nano pulni taklif qilmoqda. Nano pul eng mashhur va eng stabilniy bo'lgani uchun eng ko'p taklif qilinadigan pullardan biri. Biz hozir pul o'sha Nano pulga kiramiz. nanopul.org. Pul o'zi nima degani? Agar ingliz tili slavardan qaraydigan bo'lsa, pul bu bassayn deb tarjima qilinadi. Nano pul bu yagona pul, yagona pul emas. Bunaqa pul juda ham ko'p. Nimaga pul kerak? Bu odamlar bitta ishni birlashib qiladigan joy. Bu yerda Ether valyutasi, Ether Classic, Siacoin, Zcash, Monero, Pascal elektron valyutalar bo'lib, bu har birtasiga xuddi shunaqa siz o'z fermangizni kuchini berishingiz mumkin. Mana hozir yig'ilayotgan Ethereumni qayerdan ko'rsak bo'ladi? Adres degan joyga kirib, o'zingizni mana bu kashlyogingizni raqamini olib, mana bu Exmo saytidan bu yerga ko'chirib qo'yishingiz kerak. Hozirgi vaqtgacha $14 ishladi. Sizni fermangiz 0.03 Ether, hozirgi kurs bo'yicha $14. Oxirgi yechim qachon jo'natilgan, rating, tezligi hamma ma'lumotlar bor. Va fermani o'ziga qaytadigan bo'lsa, har bir fermani chekiradigan bo'lsa, shu ekranni ko'rasiz. Ether kriptovalyutasiga ishlatganimiz uchun bizga protsessor, video protsessor tezligi shart emas, o'shancha bizga -50, xotira tezligi ko'proq kerak bo'lgani uchun 1600 bunga. Cooler tezligimiz 80, video kartalarimiz qizib ketmasligi uchun. Power limit bu video kartani tokish ko'rsatkichi. Ограничение. Ограничение.
cheklab qo'yganmiz, chunki agar cheklamasa video karta 220 watt to'kishi mumkin. Lekin bu bizga kerak emas, chunki 150 wattda ham xuddi shunaqa tezlikka ega bo'lamiz. Qizish kamroq, to'kish kamroq, video kartani xizmat qilish vaqti ham shunga yarasha ko'proq bo'ladi. Har bitta nastroykalarni o'zgartirganimizdan keyin apply tugmasini bosib, chiqib ketamiz nastroykalardan. Xullas, hamma nastroykalarni biz ko'rib chiqdik. Mana shu fermani hozir men aytaylik, mana mash turishchi shu yerda qoldirsam, bir oy turdi deylik. Taxminan o'rtacha qancha pul ishlashim mumkin? Bir oyiga o'rtancha hozirgi kurs bo'yicha 300-350 dollar ishlaydi. 8 ta video kartadan tashkil topgan bu ferma. Tushunarli. Mana shuni o'chirib qo'ysak bo'ladimi? Albatta. Men boshim olib ketdi o'zini aytsam. Men mining ferma bilan shug'ullana olmasam kerak, chunki bu men uchun juda ham shovqinli jarayon ekan. Shunaqami hamma fermalar shunaqa shovqin? Bunaqa emas. Juda ham katta havo hajmini haydaydi. Bularni orasidan bu havo tez o'tib, bu tarafdan chiqib ketadi. Chiqib ketadi. Lekin shunday bo'lsa ham men ozgina isidim. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham biz o'z ko'zimiz bilan qanday qilib kompyuterni internetga ulab qo'yib, hech qanday mehnatlarsiz, mehnat bo'lsa ko'rgan bo'lsangiz, 3 marta klaviaturani bosib yubordingiz bo'ldigini. Shunday qilib pul ishlash mumkinligini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, bunga iqror bo'ldik. Bu juda ham ajoyib fenomen ekonomika olamida. Abdurahmon, sizga rahmat. Mining nimaligini tushuntirib berganligingiz uchun keyingi sonlarimizda ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Do'stlar, umid qilamizki, siz kriptovalyuta va mining haqida biroz bo'lsa ham tushunchaga ega bo'ldingiz. Agarda siz bu ish bilan jiddiy shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, sizga kerakli bo'lgan texnikalarni H Computers Telegram kanali orqali xarid qilishingiz mumkin. Bu yerda nafaqat miningga, balki kompyuterlarga oid bo'lgan istalgan texnikani qulay va arzon narxlarda topasiz. H Computers, kompyuter texnikalari bo'yicha O'zbekistondagi eng birinchi diler. Va nihoyat, konkurs. Loyihamizning keyingi sonida biz qaysi mavzuni ko'tarishimizni istagan bo'lardingiz? Masalan, bu Apple, Windows, boring yana MP3 ham bo'lishi mumkin. Faqatgina texnika va texnologiyalarga oid bo'lsa bo'ldi. O'z fikr va takliflaringizni mana shu video ostidagi kommentariyalarda qoldiring. Eslatib o'taman, konkursda faqatgina kanalimizga obuna bo'lganlar ishtirok etishlari mumkin. Eng original va qiziq g'oya egasiga esa PNY brendidan xichamgina Power Bank. Bu Power Bank birinchi o'rinda slim, bu degani juda ham yupqa, 6 taga yaqin smartfonni zaryadga qilsa bo'ladi. Light level indicator. Indikator bor ekan, qancha zaryad qolganini. Ikkita USB chiqish vihidi bor ekan. Safe, bu juda ham xavfsiz degani va 2 yutor faster, bu degani tez zaryadga oladi degani. PNY brendi Xitoy va Yevropa bozorlarida juda ham keng tarqalgan, O'zbekistonga esa endigina kirib kelmoqda. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, do'stlaringiz bilan ulashing va albatta keyingi sonlarimizni kuzatib boring. Ko'rishguncha.